Palakat kelin. Choydan keyin, begim. Har kuni issiq issiq choy ichaman. Voy, unaqa mani uyaltirmaydi. Onangni Voy, ja issiq emas-ku. Daryodan oqib keladi. Shohzada marvarid. Voy. Suv parishonligimizda. Kelin. Voy, sharmanda. Hammasiga shu kopta aybdor. Voy, headshot. Begim, sizga choy olib keldim. Ha, yasha. Ha, befarosat issiq kunda issiq choy olib kelasanmi? Voy, unaqa demang. Ha, sani palakat odatlaringni bilib qolganmanmi? Voy, man unaqa palakat demang. Qaya, onangni qilsa ekan-ku. Ay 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 qo'lim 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 qo'lim. Ada, bir gap desam noto'g'ri tushunmaysizmi? Gapir bolam. Xotinim, ya'ni keliningiz palakatmi deyman. Nega unaqa deysan? Bir ish qilsa bir balon boshqa yuradi. Hattoki oldingizdan o'tsa hamchi palakat bo'ladi, ishoning. Assalomu alaykum, adajon. Va alaykum assalom. Qo'ysangchi. Ha, yetdim-ku palakat bu.